Sen meni dünyaya keltirdin ona. Senge en çiroyli orzu bo'laman. Omonat joningni qo'yib garovga baxtiyor bo'lmoqlik uchun kelganman. Sendan tortib oldim kuching, yoshliging, tinmay olaverdim e'tiboringni, chiroyingni oldim qalam qoshligim, o'zingga qoldirdim ranch ozorimni. Qop qora zulfimga mahliyo bo'lib sezmading sochdagi oppoq qoringni, unda bola edim hamon ulg'ayib uddalay olmadim biror koringni. Qoshim kamon bo'ldi, qaddim ham raso. To'kmading ko'zdan yosh donalarini, kun kelib angladim achchiq xulosa, farzandlar qaratar onalarini. Men shunday charaqlab yurmog'im uchun ehtimol sen to'kding qancha jolangni, har doim old safda yurmog'im uchun gulday avaylading qaysar bolangni. Husnim evaziga ajin yuzingda shodligimni deya qayg'urganing chin, bolalarim qolsin mening izimda aytding yaratganga tonglar o'tinching. Bugun bo'ylarim ham baland bo'yingdan, evaziga sening qadding bo'ldi dol, oni lahza afsus o'tmas o'yingdan, cheksiz istagimni olmading malol. Olamga baxtiyor tashlayman nigoh, ming dod xira tortdi ko'zlaring nuri, sening g'amlaringdan bo'lmadim ogoh, bolamga band bo'ldi qalbimning qo'ri. To'rtta muchamizni sog' etib qo'yib, sezmasdan yo'qotding sihatlaringni, bir marta bo'lsin qovog'ing uyib, aytmading shikoyat minnatlaringni. Ona, meni deya jon halaksan, mening o'y hayolim bolam bilan band, yuragim toshmisan qanday yuraksan onamning joniga bo'lmasang payvand, onamning nigohi yo'llarimga zor. Meni bolam kelar yo'lga qaratding. Hayot, sendan shikoyatim bor, nega onalarni bunday yaratding? Onalar bolasin joniga darmon, obod etar ko'ngil xonalarini, azobli iqrorim ayanchli armon, farzandlar qaritar onalarini.